Kelyapsizmi, Behruz aka? Liftni yonidaman, hozir chiqyapman. Oyijon, Voy kelin, nima turdingiz? Kasalligingizni uyotmaysizmi? ancha yaxshiman. Nima qilyapsiz? Ha, yaxshi. O'g'lim kelishiga achchiqqina mastava qilib qo'yyapman. Oyijon, Voy qizim, shuni shen. nimaga? Voy dod oyijon, nima qilyapsiz kuyim? Yordam beringlar, iltimos. Nima bo'lyapti bu yerda? Behruz aka, o'zingiz meni o'ldirib qo'yay dedilar. Yo'q, o'lib ketsinlar, yo'q, men ketaman. Mana shunaqa urush janjallar jonimga tegib ketdi. Qachongacha shunaqa yashaymiz? Voy bolam, men hech narsa qilganim yo'q. O'z tuqqaningga ishonmaysanmi bolam? Menga qarang, ona. Sabr kosam to'ldi. Yana qancha chidashim kerak?